Allah yo'liga qo'y so'yishni nazr qilgandim. O'sha pulni biron muhtojga berib yuborsam bo'ladimi yoki albatta so'yib tarqatishim kerakmi? Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Nazr kalimasi bu demak atash, biror narsaga belgilash ma'nolarini bildiradi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo nazr haqida val yufu nuzurahum nazrlariga qilgan nazrlariga vafo qilsinlar deb nazrni vojib bo'lishligini insonning zimmasida bajo keltirish farz bo'lishligini buyurgan. Ana shundan kelib chiqib bir inson Alloh roziligi uchun biror ishni qilishni maqsad qilib aytsa uni nomini nazr deyiladi. Masalan aytsaki men Alloh roziligi uchun falon ish bo'lsa roza tutaman desa, Alloh roziligi uchun Qur'on o'qiyman desa, Alloh roziligi uchun namoz o'qiyman desa, buni nomi nazr bo'ladi. Jumladan nazr bo'lishi uchun oldin ham aytganmiz, ibodat bo'ladigan amallardan birortasini qilish kerak. O'g'lim armiyadan kelsa non yeyman desa nazr bo'lmaydi, chunki u ibodat emas. Balki ibodat turlaridan birini qilishlikni o'ziga vojib bo'lmagan narsani zimmasiga vojib qilib olsa nazr bo'ladi. Shuning uchun demak qo'y so'yaman deb nazr qilgan odam albatta qo'y so'yish kerak. Qo'yni o'rniga pulni berib olsa yoki o'sha qo'yning puli miqdoricha kambag'alga yaxshilik qilsa u nazrni o'rniga o'tmaydi. Aynan qo'yni o'zini so'yish kerak bo'ladi. Vallohu alam. Katta rahmat.